Chiroyli qilib remontlarini ham qilib bitkazib beramiz, opa. Sizga под ключ qilib, hamma mebel pebellari bilan chiroyli qilib bitkazib beramiz. 5 bola Buildings kompaniyasidan Oltin vodiy biznes klass turar joy majmuasidan ikki xonali uy g'olibini aniqlaymiz. Mamajonov Oyzam. Opamiz, g'oliblar, ikki xonali uy sovrini sizga tegishli, opa, tabriklaymiz. Yo'q, rostdan nimaga? Iloyim, shu boshlagan ishlaring xayrli bo'lsin. Mana hammamiz guvohmiz, haqiqiy haqli insonga chiqibdi. Iloyim, hammalaringga yangi uylarda yashash, xotirjam yashash nasib qilsin. Mana haqiqatda haqliligiga ishondik. Iloyim, mana shu boshlagan Abdulazizjonni ham iloyim tan jonlari sog' bo'lsin. Allohim xalqqa hamisha foydalari tegib, kasbkorlarga Alloh baraka bersin. Har bitta qizlari, mana bolalari chiroyli kutib olishyapti. Sharoitlar rosa yaxshi yaratib berishgan. Iloyim, sog' bo'lishsin. Allohim hammamizni yangi uylarda yashashni nasib qilsin. Hech kim ijarada qolmasin. Iloyim, hammaga nasib qilsin. Allohu Allohu akbar, sog' bo'linglar.